Alaykum, bolalar. Bugun, короче, funt paridan полный ro'yxatdan o'tib, qanday pul chiqarib, keyin bu yerda mana bu meni личка m turibdi, shunga yozib qo'yasizlar, pullar chiqarib bermasa, agar muammo bo'layotgan bo'lsa или bonus bermasa. Qani, registratsiyani bosamiz. Bosganimizdan keyin один клик или номер или электронная почта. Bizlarga eng yaxshi один клик yaxshi. Bu yerda hammasini to'ldirib chiqamiz. Keyin bu yoqqa ICFR, ICFR promo kodini ro'yxatdan o'tamiz. Все. Kim qaysi davlatda bo'layotgan bo'lsa, o'shani belgilaydi. Все. Valyutani ham xuddi shunday. Bu yerda salgina kapcha chiqadi. Voy onangizga. Shunaqa zayvonlarni holati ham borda. Shu kompyuter hamma narsani o'sha Mosbet, 1xBet shuni orqasidan olganman. Telefon. Ultra Maxlar kiringlar. Ro'yxatdan o'tdik. Shuni rasm qilib qo'yasizlar. Endi o'zinglarnikini xuddi shunday qilasizlar, keyin bitta rasm qilib qo'yasizlar, всё. Qaytib kirmoqchi bo'lganlaringda. Всё, ochildi. Bu yerda счет to'ldirish. Bu yerda Humo Uzcard, Humo masalan eng kam 25 ming so'm, bu yerda masalan ikkinchisini bosasizlar, bir payt ajalab ishlamayapti. Короче, eng kami 20 ming so'm, 5 ming so'mdan boshlanadi. Ism, familiya, keyin karta so'raydi, bo'ldi. Bu yoq oson. Ha, endi pul chiqarmoqchi bo'lganda muammo, qaranglar. Настройка ni bosamiz, tepa настройка bor mana bu yerda. Ism bu yerda, короче, mana ism, familiya shu to'ldirib chiqamiz. Keyin bu yerda elektron pochta, telefon nomer, keyin bo'ldi. Mana bu yerda pul chiqarmoqchi bo'lganda mana shu narsani yoqib qo'ysalaring, pul chiqarmoqchi bo'lganlaringda SMS kelmaydi, или bu yoqdan keladi. Autentikatsiya bo'ladi, o'sha normal. Bu yerda narsani to'ldirib chiqamiz, bo'ldi. Qaranglar, pul chiqarmoqchi bo'lganlaringda eng kam 5 ming so'm. Karta, всё. Короче, autentikatsiyani yoqib qo'ysalaring, pul chiqarishda, kirgizishda muammo bo'lmaydi. Ha, bu yerda meni kanalim, fake kanalim. Bizlar bu yerda har kuni bolalarga 5 ming, 10 ming, 20 ming, короче, tarqatib o'tiramiz. Mana shuni yozadi, yozgandan keyin tashlab beramiz 5 ming so'm. Keyin u Mosbetga kiradi, tikadi, tikkandan keyin tashlab beramiz. Mana bu yoqda bolalar bor, rahmat aka, 20 ming, 200 ming so'm qildim degan. Mana, короче, mana ikki martalab, короче, ketgan. Mana biri 10 ming, yana 10 ming, xuddi shunday. Mana necha shu mening kanalim, короче, obuna bo'lib qo'yasizlar.